Prezident Shavkat Mirziyoyevning Bokaga qilgan 1-iyun kungi tashrifi arafasida Olmaliq shahridagi markaziy ko'p tarmoqli poliklinikadan 25 may kuni Boka tumanidagi Bo'ston qishloqlik vrachlik puntiga ijaraga olib ketilgan mebellar Ozodlik maqolasidan so'ng poliklinikaga qaytarildi. Bu haqda Ozodlikka xabar bergan vrachlarning aytishlaricha, 18-iyun kuni maqola e'lon qilingandan so'ng o'sha tun soat 2 da 2 yuk mashinasida mebellar Bokadan olib kelingan. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Ismi sir qolishini so'ragan vrachlardan birining aytishicha, 19-iyun kuni ertalab ishga kelganda u kabinetida bir oy avval olib ketilgan mebellarni ko'rgan. Ertalab ishga kelsak, hamma mebel joy-joyida. Kechasi soat 2 da olib kelib, qorovullar va yuk tashiydigan odamlar bilan bo'sh xonalarga tiqib tashlashibdi. Ertalab soat 6 larda esa ishga kelgan sanitarkalarga buyurtirib, xonalarga taqsimlab chiqishibdi. Endi bemorlarni qiynamasdan qabul qilsak bo'laveradi. Sizlarga rahmat, deydi vrachlardan biri. Ozodlik 18-iyun kuni prezident tashrifi arafasida Olmaliq shahridagi markaziy ko'p tarmoqli va oilaviy poliklinikadan Bo'ka tumanidagi Bo'ston qishloq vrachlik punktiga 3 yuk mashinasida olib ketilgan mebellar haqida yozgan edi. Bo'ka tumanining Bo'ston qishloq vrachlik punktini prezident kelishiga zamonaviy qilib ko'rsatish uchun poliklinikamizning yangi mebellarini olib ketishgandi. Prezidentimizga ko'zbo'yamachilik qilib ko'rsatish uchun, lekin prezidentimiz u QVPga kirmasdan yonidan o'tib ketgan. Bemorlarni yotqizib ko'radigan yap-yangi kushetkalar, shkaflar, stol-stullarni olib ketishgan edi. Qirilgan, sirilgan qilib yarimni qaytarib olib kelishdi, ammo yarim mebelimiz hali ham qaytgani yo'q. Bemorlarni tik turgan holda qabul qilyapmiz, deb yozgan edi vrachlar. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Toshkent viloyatiga joriy yilning 1-iyun kuni borgan edi. O'shanda Bo'ka tumanidagi Sarkor fermer xo'jaligi rahbari dala shiyponiga olib boradigan dala o'rtasidagi yo'lga kafel yotqizib chiqilgan va prezident shu yo'ldan yurib o'tgan edi. Prezident ko'zbo'yamachilikni yoqtirmasligini aytgan bo'lsa ham, mamlakatda u boradigan joylardagi holatni aslidan bo'rttirib ko'rsatish davom etmoqda. Jumladan, O'zbekiston Bosh prokuraturasi Andijon viloyati hokimi Shuhrat Abdurahmonovga prezident tashrifi arafasida 5 nafar ayolga kottej sovg'a qilib, so'ngra ularni chiqarib yuborgan mutasaddilarni javobgarlikka tortish bo'yicha taqdimnoma kiritgan. Ayni paytda Ozodlikka har bir viloyatda prezident borishi kutilgan obyektlarni yasatishga tashlanadigan gastrolyor texnika va maishiy uskunalar, shuningdek prezident bilan uchrashishga obdon hozirlangan xalq vakillari borligi haqida kelayotgan xabarlar ham ko'payib bormoqda.